Bekam Fatima, xabaringiz bormi? Muhammad Hadichaning tijorat karvoni bilan safarga chiqarkan. Ha, xabarim bor. Xudo xohlasa yaxshi tijorat bo'ladi. Muhammad bor yerda baraka bor. Hoy baraka, Muhammad ko'ngillarni ovlaydi. To'g'ri aytdingiz Bekam Fatima, to'g'ri aytdingiz. Allohga qasamki, u menga o'z farzandlarimdan ham suyukli, menga esa o'zimdan ham aziz. Yo'q, bermayman. Yo'q, bermayman. Bu nima shovqin? Nimalar bo'lyapti o'zi? Yo'q. Qizimni tiriklay ko'mma. Uni o'ldirma. Iltimos qilaman. Yo'q, uni o'ldirma. O'z holimga qo'y. Nomus keltirmasdan o'ldirganim yaxshi. Yo'q. Qizimni hech bo'lmasa bir o'pay. Yo'q. Barcha qizlarga sharmandalik keltirmasdan o'lim bo'lsin. Qizim. Axir men ham qiz bola emasmidim. Onang ham ayol bo'lmaganmi? Agar hamma ayollar qirilsa, erkak zoti qayerdan kelsin? Qayerdan? Yo'q. O'tinaman. Iltimos. Bolalarimizni nima qilmoqchisiz? O'ldiraman. Ular bizga faqirlik keltiradi. Bolalarimni o'ldirsangiz, kim uchun yashayman? Sen va farzandlarim qashshoq bo'lib qolishidan qo'rqaman. Sizlarning xor bo'lishingizni istamayman. Yo'q, bolalarim! Nabiy sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lishlaridan oldin ham qavmlarining buzuq ishlariga qo'shilmas edilar. Ichkilik ichmasdilar, but sanamlar uchun so'yilgan jonliqdan yemasdilar. But sanamlarga doir marosimlarga bormas edilar. Alloh azza va jalla u zotni o'z hifz-u himoyasida asrar edi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam savdo karvoni bilan Shom o'lkasi tomon yo'lga otlandilar. Hadichaning xizmatkori Maysara ismli yigit ham u zotni kuzatib birga borar edi. Qanday ham yengil va oson safar bo'ldi. Katta foyda umid qilyapman. Chunki men rostgo'y va ishonchli Muhammad bilan birgaman. Qanday ham go'zal kishi. Qo'li ochiq ekan. Ismi nima ekan, hoy yigit? Muhammad ibn Abdulloh. Uni anchadan beri taniysanmi? Ha. U Bani Hoshim urug'idan. Abu Talibning jiyani. Oramizda Sodiqul Amin nomi bilan tanilgan. Chunki u go'zal xulq sohibi va barcha narsada ishonchli. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Hadichaning mollarini oliy janoblik va husni xulq ila sota boshladilar. Bu Maysaraning e'tiborini tortdi. U hayrat bilan kuzatardi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sotganlarni sotib,
olganlarini olib, so'ng Makkaga yo'l oldilar.